بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى نين توفيق هداية وإناية بلن رسول أطراف دقي أيالر تركم صحبت لرمز نين ikinci قسمını başlayımız. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge ilk iman keltirgen ayal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge moliyu jonini fido qilgan ayol, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga zurriyotlar ato qilgan ayol Xadija binti Huvaylid radhiyallohu anha haqlarida gaplashamiz. Xadija binti Huvaylid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fahr ibn Malik ibn Nadir, bu Nadir Quraysh hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda nasablari Qusay ibn Kilobda jamlanadi. Ya'ni Qurayshning batinlari, Qurayshning nasablari deyarli hammasi bitta zotga borib taqaladi. Ya'ni ularning Quraysh o'sha Nadirdan yuqoridagi nasablari borib Ibrohim alayhissalotu vassalomga boradi. Buning tarixlarida Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalomning nasablari to'g'risida gaplashganimizda biroz ishora qilib o'tganmiz. Demak, Qurayshiylardan Xadija radhiyallohu anhoning nasablari toza nasab arablarning Quraysh qabilasiga oid bo'lgan zotlardan bo'lganlar. Otalarining otlari Huvaylid ibn Asad bo'lgan. U kishi Qurayshning katta ulug' odamlaridan hisoblanganlar. Ba'zilar rivoyatlarda kelishicha Huvaylidni Yaman podshosi bilan bordi keldisi bo'lgan. Yaman podshosi bilan aloqasi yaxshi bo'lgan. Xadija radhiyallohu anhoning onalari Fatima binti Zaida bo'lgan. Fatima bintu Zaida. Bu zot Xadija radhiyallohu anhoning nasab jihatidan ham o'ta pokiza zotlarning qizi bo'lganlari tortishuvsiz masala hisoblanadi. Ya'ni nasab jihatidan u kishiga tan yetkazadigan bir sifat tarix varaqlarida topilmaydi. U zotni Xola nomlik singillari bo'lgan. Xola binti Huvaylid. Xola binti Huvaylid Xadija onamizdan keyin ham yashaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari usvatun hasana, musulmonlar uchun o'rnak zot bo'lish bilan odamlarga amalda ham o'zlari hayotda ko'rsatib berganlari misollarda keltirilishicha, Xadija onamizga bo'lgan muhabbatlari u zotning vafotlaridan keyin shu holaga nisbatan, ya'ni ayollarining singlisiga nisbatan bo'lgan yaxshiliklarda ham ko'rinib turardi. Buni hadis shariflarda, sahih sanatlarda, rivoyatlarda muhaddislarimiz rivoyat qilishgan. Xo'p, holani Abul As ibn Rabi' nomli o'g'li bo'lgan, ya'ni payg'ambarimizning ayollari Xadijaning singlisi Xolani Abul As ismida, kunyasida o'g'illari bo'lgan. Bu Abul As payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qizlarini nikohiga olgan ekan. Tarixda bunga o'xshagan qayd-chuqurliklar bo'lganligiga dalillardan bittasi. Ikkinchi akalari bor ekan, Avom ibn Huvaylid. Bu kishi ham Xadijaning
shaqoiqlaridan, tug'ishganlaridan biri bo'lgan, yana Navfal ibn Huvaylid degan kishi bo'lgan. Navfal ibn Huvaylid bu musulmon bo'lmagan, Badr g'azotida mushriklar tomonida jang qilib vafot topgan odamlardan bo'lgan. Lekin uni bir qancha farzandlari bo'lgan ekan, Hakim ibn Hizom, Zubayr ibn Avom kabi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga havoriy bo'lgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni doimiy ko'makchisi bo'lgan zotlar ham u zotlarni qarindoshlaridan bo'lgan ekan. Aswad ibn Nawfal ibn Huvaylid bu Habashistonga hijrat qilgan ilk muhojir zotlardan biri bo'lgan ekan. Hadija radhiyallohu anhoning Quraysh qabilasi ichida juda mashhur, nasabdan tashqari axloqlari ham juda go'zal bo'lgan. Hadija radhiyallohu anhoning axloqlarida u zotning xaridorlari ko'pligi, sovchilari ko'pligi bilan bilingan. O'zlari 3 ta turmush qurgan ekanlar. Avvaliga 2 ta turmushlari bittalari vafot topgan, bittalaridan juda katta mol bu kishiga meros qolgan. 3-uchida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini nikohlariga olganlar. Shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nikohlariga olgan davrlarida 40 yosh bo'lganlar. Hadija onamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 25 yosh bo'lganlar. Makkaning eng go'zal, eng axloqli, eng ishonchli insoni 40 yoshlik ayolga sovchi bo'lishligining o'zi Hadija radhiyallohu anhoning Quraysh qabilasi ichida juda e'tibordagi ayol ekanligiga dalolat qiladi. Hadija radhiyallohu anho haqlarida islom doirasidagi ahli bid'at, ya'ni islomni da'vo qilsa-da o'zi ahli bid'at bo'lgan barcha toifalar ittifoq qilgan. Hech bitta islom toifasi Hadija onamiz to'g'risida tan gapni gapirmagan. Oysha onamiz haqida misol uchun xavorijlarda turli tushunchalar, gaplar bor, shiyalarda turli gaplar bor, boshqa onalarimiz haqlarida ham ba'zi buzg'unchi toifalar turli gaplarni gapirsa-da, lekin barchalari Hadija onamiz to'g'risida faqat va faqat iliq, yaxshi, go'zal gaplarni gapirishgan. Hatto shiyalar Hadija onamizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilk tekkan qiz degan gapni gapirishar ekan, lekin ularning bu da'volari botil. Bu bilan qandaydir yo'q narsani gapirib, qandaydir obro' ilova qilish shart emas. Bor haqiqatni aytib ham insonning obro'sini ko'tarishlik mumkin. Hadija onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan oldin 2 marta nikohlanganlar. Birinchisi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan oldin Abu Hala ibn Zirora ibn Nabash at-Tamimiy degan odam bilan nikohlangan ekanlar. U bilan ko'p yashamagan ekanlar, bir oz yashaganlar. 2 ta farzand ko'rgan ekanlar undan. Bittasi Hind, ikkinchisi Hola bo'lgan ekan. Keyin bir muddatdan keyin u vafot topgan, katta undan mablag' qolgan. Undan keyin Atiq ibn A'id al-Makhzumiy degan kishi bilan nikohlangan ekanlar. Keyin u bilan bo'shangan ekanlar. Ba'zilar vafot topgandan keyin nikohdan xoli qolganlar degan ekanlar. Imom Zahabiy Hadija radhiyallohu anhoni birinchi bo'lib Abu Hala ibn Zurora at-Tamimiy bilan nikohda bo'lganlarini keltirganlar. Imom Zahabiy bu rijol ilmi bo'yicha juda mashhur alloma hisoblanadilar. Bu kishining dalillari tarix dalillari ichida juda kuchli, juda mustahkam dalillardan hisoblanadi. Undan keyin Atiq ibn Abid ibn Abdulloh ibn Amr ibn Umar ibn Makhzum degan kishiga nikohlanganlar. Undan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallamga nikohlanganlar. O'sha nikohlanganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 25 yosh bo'lganlar. Hadija onamiz 40 yosh bo'lgan ekanlar shu nikohda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning barcha farzandlari,
barcha farzandlari Xadicha onamizdan bo'lgan. Boshqa farzandlaridan bir dona Ibrohim Moriya onamizdan bo'lgan. Qolganlarining barchasi Xadicha onamizdan ko'rganlar, boshqa ayollardan farzand ko'rmaganlar. O'g'il farzandlarining hammasi yoshligida Qosim degan farzand ko'rganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bitta kunyalari Abul Qosim. O'sha Xadicha onamizdan ko'rgan o'g'il farzandlariga nisbatan kunya o'laroq aytiladi, lekin u ham ko'p yashamagan. O'g'il farzandlarining ko'p yashamasliklarini yoshlikda vafot topib ketishlarining bir qancha hikmatlarini aytgan ulamolar. Bittasi nabiylarning, payg'ambarlarning o'g'il farzandlari qolsa, payg'ambarlik meros qolishi kerak. Mashalloh. Sizda ham qotdimi? Qotdi deyishyapti undagi. Ma'lumki qotdi. Hech problem yo'q. Oxir kunlarda domla qotyapti deb yozildi. Sizga yozdingizmi? Qatı tuttu mu? İyi kursat yaptın mı kursat yaptın? Ya haş kursat yaptın. Zapis ketyapti lekin. Buning uchun tushunar bo'ldi. Lekin live turibdi. Qatta qotdim.
qulida? Tushunmadim. Sizni ko'rsatyapman.